Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar. Mana bugun biz Qorako'l tumanidamiz. Qorako'l tuman 1-son maktab yonida. Xo'sh. Yana shu chuvalchanglari yana ko'paytirish yo'lga qo'yilgan Vahobjonning uylariga keldik. Mana biogomiz yashil makon deb joylashgan. Nima qildilar? Oilaviy tadbirkorlik yo'lga qo'yibdilar. Hozir u kishi bilan biz suhbatlashamiz, gaplashamiz va sizlarga yetkazamiz. Xo'sh, mana o'zlar mana otiz ichida agorotlarda nima qilyaptilar? Mana bu yerlarda u juda ajoyib qilib hamma joylari chiroyli qilib qo'yibdilar. Vahobjon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Charchamasdan yuribsizmi? Hormang ishlar bilan. Rahmat. Mehnatlar qanaqa bo'lyapti? Xudoga shukr, yaxshi. Bo'lyapti-a? Ha, boshlagandik. Ha, bu yerda hozir necha sotuq joy bor nima sizda? Bu yerda hozir 500 metr kvadratda hozir chuvatsang yetishtiryapmiz. Aha. 500 metr bu 1 million so'mni olganda 500 million so'mlik daromad degani. Hozirda boshlaganimizda 1,5 yilcha bo'lib qoldi. 5 kvadrat bilan boshlaganmiz. 5 kvadrati 10 million atrofida. Boshlangan-a? Ha. Hozir kungacha даже 15-20 barobar qilib chiqardik uni pulini. Ha, sotish ham bo'ldimi? Sotish, biogumus sotish, chuvalchang sotish hammasi shuning ichida. Ha, men ko'pincha shu narsaga qiziqib qoldim to'g'risi. Bu texnologiyalar nimadi bu taxlanganlar? Bir tomosha qilsak maylimi? Yuring. Bu nimadi bu suv sepa degan nimalar taxlab qo'ydingizmi? Bu fontanchalar. Shu yerga faqat ha? Chuvalchanglar fontancha qilib suv bersak bir xil tezroq suv tushadi. Namlanishi yaxshi bo'ladi. Bular har doim namlik kerak. Albatta. Namlik kerak, oziqasi joyida bo'lsa, chuvalchanglar maza qilib tezroq rivojlanadi. Tezroq rivojlanishi ham zo'r bo'ladi, ko'payishi ham zo'r bo'ladi. Uni ko'chirib ishlatamiz. Kichkina bo'lgani yaxshi, bir katta qildik, katta joyini qirqib tashladik, kichkina bo'lsa ham ishlashga ham ko'chirib ishlashga yaxshi. Nechinchi yil boshladik dediz ishi faoliyatingiz? 21 yil boshida boshlaganmiz 5 kvadrat bilan. 5 kvadrat. Hozir necha kvadrat dediz? Bugungacha 1000 kvadrat bo'lgan edi, bu qolgani 500 metr kvadrat. Ha, u sotib yarmi. Chunki qayta ishlanib, almashib kelib turibdi. Bu yarmi. Hozirki nimamiz ham kichik, avyomimiz ham kichkina emas. Shu yerni o'zidan ham bir martadan o'ziga 50 tonnagacha biogumus olib bo'ladi. O, yaxshi, yaxshi. Shu biogumuslar tayyor bo'lgan. Bunga faqatgina shu suv tamom, a? Faqat suv, keyin go'ng. Adabiy tilda aytganda mol go'ngi, nuri. Har shevamizda nuri. Nuri bilan faqat nuri oziqlanadi. Qo'shimcha bunga tarvuz, qovun po'choqlarini bersangiz, meva, sabzavotlar bersangiz ko'payishi yanada rivojlanadi. Ha, masalan uydan chiqqan tarvuzi po'choqlarini tashlasa ham yeydi. Chiriganini, hammasini chiriydigan nima bersa oziqlanadi. Ha, shu orqali. Immunitet ko'tariladi, shirada, nimada. Buni ko'paytirish usullaridan biri-da. Ha. Rivojlantirish. Hozir kunda bir ishchi o'rin deganda yo bir nima qanday bo'lyapti? Masalan, siz bu yerda sotishingiz, nimangiz, daromadingiz normalmi? Hozirgi kunda Xudoga shukr, ana bizlar Telegram, YouTube kanallarimiz bor. Ko'rsangiz, Telegram kanalimizda sotuvlar ham chiqarib o'tiribmiz. Qilgan, olgan tonnalarimizni chiqarganmiz. Ana shu kungacha 20 tonna atrofida biogumus sotdik. 20 tonna. 20 tonna. O, yaxshi. Hozir 40 tonna yana nima tayyor bo'ldi biogumus. Yaxshi, yaxshi. 40 tonna biogumus tayyor bo'ldi. Bir 50 kvadrat chuvalchangni sotganmiz. Yana 450 kvadrat joyda chuvalchangimiz deyarli tayyor. Tayyor. Buni faqat sotishimiz kerak. Rivojlantirishimiz kerak biznesimizni. Ha, agar mabodo sizga telefon qilishib, masalan, hozir siz telefon raqamingizni ham aytasiz, telefon qilishib shu narsani bir yo'lga qo'yishda bir yordamingiz kerak desalar, qanday munosabat bildirasiz? Yo, bemalol, men o'zi taklif bilan chiqib turibman. Xo'sh, kelinglar, o'rganinglar, o'rganish nima qilish, hammasi tekin. Ana nechta hamkorimiz bo'lsa, uyiga borib telefon qiladi, aka, yovkaki, ko'r bu qanaqa ahvoli, o'zim boraman. Bunaqa qilishingiz kerak, bunaqa qilishingiz kerak. Ha.
Ko'rsatib o'zimni nima qilib kelaman. Bu biogumus chiqqancha mani o'zim nazoratimda bo'ladi. Nazoratingizda Ha, bo'ladi. Olotdan ham olib ketishdi, Jondordan ham olib ketishdi, Qarako'ldan ham olib ketishdi. Hali ham klientlarimiz bor. Hammasiga borib, yo telefonda aytib, yo videoga olib ko'rsatib tashlaydi, maslahatimizni berib turibmiz. Telefon raqamingizni aytib yuboring. Telefon raqamimiz 93lik kodi bilan 93 21 42 24. 621 42 24. Mabodo azizana kuzatuvchilar, mana o'zimiz Qorako'l tumanimiz sentrida ham shu narsani rivojlantirayotgan ekanlar. Mana men bundan oldin ham shu narsaga qiziqib chiqarib, nima qildim? Mana Jamoljon ham qurt shunaqa chuvalchanglari nima qilib yetishtirar ekan. Mana ular uje 3 ta 4 ta joy qilgan ekan. Sizda bir kelajakda yana biron joylarda qilish niyat bormi? Yo bir yoki shu yerda shunday qilib faqat shu yerdan foydalanmoqchimiz. Shu haqida bir narsa deng. Hozir hokim yordamchimiz bor, Regidar mahallangi Zafar aka juda zo'r inson. Qiz sotox nimaga yer ajratib berishlarini iltimos qilganmiz. Murojaatimizni qabul qilib tuman hokimimizga mancha arizalarni kiritgan bo'lishlari kerak. Yaqinda bizlar 30 sotox yanada tadbirkorlikni rivojlantirish uchun bizlar yer ajratadilar. Keyin biz chuvalchangchilar o'zi Qarako'ldagi chuvalchang boquvchilar, biogumus yetishtiruvchilar yig'ilib uyushma tashkil qilyapmiz. Ha, birlashib. Biogumuschilar uyushmasi. Bu uyushma shunday bo'ladi, siz, men, hamma biogumuschilar bitta uyushma, rais nima tayinlanadi, hamma birgalikda harakat qiladi mahsulot sotishga. Ha, tushunaman. Birgalikda bitta tashkilot olamiz, hokimimiz xudo xolosa yordam beradilar, unga arza bilan chiqamiz, murojaat qilamiz. Bizlarga joy ajratib beradilar. O'sha yerda katta zonada biogumus yetishtirib, o'sha yerdan tarqatiladi ana joy. Hozir ana bu bu qo'yilgan narsaga, masalan, bunga o'zimiz shirin suvdanmikan yoki farqi yo'qmi? Chuvalchanga farqi yo'qmi? Namlash, masalan, skvajnin suvi sho'rroq. Masalan, vodoprovod suvi shirin. Da misol, bunga farq etadimikan yo etmaydimikan yo shirin suv bo'lishi shartmikan demoqchiman. Yo'q, imanda shirin suv bo'lishi shart emas. Namgarchilik bo'lsa, chuchuk suv bo'ladimi, sho'r suv bo'ladimi? Bu xuddi o'zimizgidek tez mozlashuvchan. Tushunarli. Faqat suv bo'lsa ham tez mozlashuvchan. Faqat bir xil suv berasiz. Ay, masalan, kimdir keladi-da, sizdan so'raydi, masalan, shu narsani yo'lga qo'yishda yordam bering deydi, lekin uni uyda yo vodoprovodi bor yoki shirin suvi bor, lekin skvajnisi bo'lishi mumkin-da. Shundan foydalansa ham bo'ladimi? Bo'ladi, suv ajratmaydi. Qanaqa suv bo'lishidan qat'iy nazar. Rivojlanib boraveradi. Hozir berlarni hamma joy ichida bor-da. Ber hamma joyda chuvalchang. Ochib ko'rib bo'larmi aka? Mana chuvalchanglar yosh ekan-a ko'pisi. Ha, ber yoshlari urug'lar ko'payib turibdi bular. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Mana aziz kuzatuvchilar, chuvalchangdan ham daromad qilsa bo'lar ekan. Sizdan bir narsa so'rayman, ana u yoqda ko'zimiz tushib qoldi, yashiklar nimadi? Ichida nima qilib qo'yilgan ekan? Shular bir ko'rsak. Keyin ana u yoqda bitta apparat bor, nimadi u apparat? Shular to'g'risida bir gaplashib o'tsak yaxshi bo'lardi. Mana azizlar, Qorako'limizni birinchi son maktabini oldida yonginasida joylashgan. Kelib bemalol murojaat qilish lozimkin. Ana bu yashiklarni ko'rib qoldim. Nimaligini bir so'ray qani dedim-da. Bular nimadi bular? Bular chuvalchang, bular hozir zakasimiz bu 6 kvadrat zakas olgandik. Shuni chiqaryapmiz ertalab bilan. Solib joylab qo'ydik. Abitdan keyin olib ketadi kelib. Bu 6 kvadrat. Bu yangi biznes boshlovchi hamkorlarimiz uchun, ha. Biz bilan kelajakda hamkorlikda uyushmada birga ishlab, o'z biznesini, o'z oilasini boqish uchun ish boshlayotganlar uchun. Hozir talab qanaqa bo'lyapti shu narsaga? Talab kundan-kunga oshib boryapti talab. Hozir birdan mana xalq kundan-kuna qiziqishib, buni ko'paytiryapti. Ha, o'rganyaptilar-da. Ko'pchilik hali 100% bilmaydi, to'g'ri Selxon aka. Buni xalqqa, ommaga olib chiqib, biz reklamani kuchaytirsak, xalq buni foydalangandan keyin baribir xalq bunga qaytadi aka. Albatta. Kelajagi bor biznes, 100% bu. O'zimiz ham ishonib turibmizda. Bu ish qanaqa bir bankrot bo'ldi desa deganim esa yo'q. Qanaqa xarajat qilasiz? Shu bilan tamom. Kelajagi moliyangiz nurisi, go'ngi bu. Faqat shundan foydalanasiz.
Ana hamma joy nuri. Tekin nuri, hamma joyda Ha, tekinlik nuri. siz o'zingiz uyingizda masalan mol boqsangiz, nima go'ngidan foydalanasiz, tekin, Tekin, to'g'rimi? ha tekin. Ya agar mol bo'lmasa, go'ngi bo'lmasa, u uchun xarajatda. Xarajat tamam. Mana bu nimadi bu Bu apparat? aynan ana shu nurini eziydigan mamnuqa. Ha, Hozir qotib qotib qolganlar qolgan nurlarni. nurlarini mamunga tashlab bu drabilka maydalab beradi. Bunday qattiqlikcha tashlab bo'lmaydi ha buni Yo'q, yo'q. bunga tashlamaysiz. Bu qotganlarni addelini ayirib drabilkadan o'tkazamiz, maydalab unday qilib beradi, keyin chuvalchanglarni beramiz. Qancha maydalab bersak, protsess jarayon shuncha tez bo'ladi. Bunday tashlasangiz ham yeydi. Jarayon susayadi. Susayadi 3 ha. oyda olmaysiz, 4 oy, 5 oyda olasiz mahsuloti. Qancha chiroyli qilib, mayda qilib bersangiz, shuncha tezroq jarayon tezlashadi. Ha, bir kishi aytuvdi, ana bu bitta chuvalchang 10 tami 15 tami tuxum qo'yadida, shu birdaniga ko'payib ketishi juda kuchli. Bir oydami? Yo'q. 2 oydami dedimi? Ha. Chuvalchang 10 kunda bir tuxum qo'yadi. 10 kunda birmi? 10 kunda bir tuxum qo'yadi. Voyaga yetgan Voyaga chuvalchang. yetgani 1 oymi 2 oyda yetarkanda? Ha, 90 kunda voyaga yetadi degan kitobida, ben kitob bo'yicha aytayapman. 90 kunda voyaga yetadi, har 10 kunda bir urug'lab tuxum qo'yadi. 10 kundan keyin chiqqan ikkitadan 15 tagacha chuvalchang chiqadi. Chiqqan chuvalchanglar yana 90 kunda voyaga yetadi. Ha, lekin chuvalchang 10 kunda bir tuxum qo'yib ketadi. Значит, 90 kunda voyaga yetguncha 9 marta tuxum qo'yarkanda Ha, yana bitta 9 chuvalchang. marta qo'yadi. Ha. İzomlashib ketadi. Ha, tushunam. Qancha yaxshi qarasangiz, qancha nurusini ana bu shirali nimalar berib to'xtasangiz, shuncha tez ko'payadi bular. Demak, ana bu uydan chiqadigan nima deydi olu, pomidor masalan, qovun po'choq hammasini Hamma nima kartoshkaga yetishtirilgan tashlasa, bo'lsa, piyoz. ba'zi karton yeydi, karton erigan kartonni shunga siqib qo'ysangiz, Ha, o'shani yeydi, chirib. kardon qog'oz. Karton qog'ozlar yeydi. Endi plastmas, shifer, temir, unaqa narsalar ko'p, ichki man nima qila olmayman. Boshqa hamma Tushunarli. narsani yeydi. Tushunarli. Azizlar, mana ko'rib to'xtaganingizdek, juda chiroyli, mana akkuratni qilib tevaraklariga bitonlar qo'yib, hammasini sotig'ini nimasini belgilab chiroyli qilib qo'yibdilar. Hozir sizlarga yana ko'rsatib boramiz hammasini oxirigacha olib borib. Mana aziz obunachilar, kuzatuvchilar, hozir ana bu yoqlardan bir nima qovun ekilganmi bunga yo bu o'tlarni nima qilasizlar? Bu o'tlarni uzib to'xtash kerakmi yoki nimadi bular? O'tlardan tozalab to'xtaymiz. Bu tarvuz bu. Bizda chuvalchanglari vaqti vaqti bilan chirigan tarvuzlari ko'mamiz. Shu urug'idan chiqqanlari bular. Ha. Bular o'zini ham tarvuz novdasi nima bo'lgani uchun o'zini ag'darib tashlaymiz. Buni o'zini ham yeydi tagida. Ha, o'zini o'zi O'zini yeb ag'darib tashlasa, ketaveradi. ortiqcha ajriq, assalomu alaykum, bunaqa narsalar to'liq qo'parib yuvib tashlaymiz. Ha. Ko'ring. Chistogomusga ekilgan qovun, birinchi qovun chiqqan kuni qovunni yeb, mana shu yerda urug'ini qadab ketgandim. Ha, birinchi chiqqan payt. Ha, birinchi chiqqan payt. Bir oycha bo'ldi. Yo'q, bir oydan oshdi. Bir oydan oshdi mana qovuni bo'lganiga qarangda. Bu faqat biogomusi 100% o'ziga ekilgan. Mana bu yerda ham bor. Mana shu mushtumdek mushtumdek bo'lib nimalar qovunlar tugib Uje boshlagan. Tugib boshlagan, uje yana bir sira qovun chiqadi. Mana faqat 100% biogomusda. Biogomusi kuchi bu. Xudo Ha. xohlasa buni birgalikda yeymiz, mazasini ko'rasiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa olur, shunaqa gap bo'lyapti. Buni ana shu chiqqan nimasini ishlab chiqargan nimasini fermerlar yerga tashlab, nima deydi olur, paxtaga, paxtaga ham ishlatsa. organikaga o'tish bo'yicha prezidentimizning qarori bor 25 martdagi. Hozir paxtaga, klasterlara topshiriq bo'lyapti. 100% organikaga Qibray tumani, Nazarbek tumani, Toshkent viloyatidagilar, Xorazm viloyatidagilar ishlati boshladi. To'liq Natijasi o'tdi. 1 metrgacha paxtalar ko'rsangiz. Endi Ha. nima qilishmas, bizni farq paxtamizdan farqi juda katta. Ham hosili ham boshqacha ular. Ham begona ana unaqa o'tlar chiqmaskan deydilar-da, man Bunda o't eshitgan. yo'q bunda. Umuman chiqmaskan-a. Chuvalchangni to'liq ichidan o'tgandan keyin o'zini ichida hamma narsasi makro mikro element dedi, fosfor, azot, kaliy hamma narsasi amyak buni o'zini ichida yetarli miqdorda. Ha, tushunarli, tushunarli. Aziz kuzatuvchilar, mana ko'rganlaringizdek, mana ma'lumotlarni oldik. Bu kishiga ishlaringizga rivoj tilab qolamiz.
Nasıl buysa kovun yekilemiz. Kovun yekilemiz tamam gel bitti. Kovun Kovun yekilemiz. Adası görüyoruz bir gelikte. Nasıl buysa kuda kolası. Biz biyogumuzda. Hiç kanaka ortakça kimiketen sepim yoktu. Başka narsa. Bunu nasıl? Bir sigara ki kovunu köklüge yakarım. Bu kovun sarıktı bana olup kegende. Yegenimizde. Bu doğru da bugün. Bilin. Bu asıl kovun da bu. Evet, düşünerli, düşünerli. Kovun. Az obunachilar mana ko'rib turganlaringizda agar qiziqadiganlar bo'lsa mana Vahobjon o'zlari aytdilar o'rgatib yo'lga qo'yishib nima qilib xabar olib sizlarga shuni yo'lga qo'yib beradi. Faqat sizlardan moli go'ngi ketadi. Kunda ertalab bir qancha marta suv sepasizlar bunga? Endi hozirgi saratonda 2 marta sepamiz. Ertalab bir, abetdan keyin bir. Namligini tekshiramiz. Namligi 60-70% da bo'lishi kerak. Şimdi bundan keyin bize bir madde soğuramız. Keyin kışka karab, haftada bir madde. Yağmur yağışı var. Namligini fakat tekşirersiniz, namligiye karab soğuk veririz. Bu masa siz işlerinizde omad dileyimiz. Çerçemen halkımız için, yurtumuz için bana şunu yasalar yölge koyup siz. Şimdi müracaat kılıp keledigen insanla bize kolizden keygençe yordamize. Ayağımı isteyen umiddemiz. Kuda kalası uyuşmamız taşkil böyle boşladı. Uyuşmaga a'zoyam qilamiz. Ertaga bir kun birgalikda biogumusi ham sotamiz. Birinchi qo'l bo'lib. Chuvalchanga ham sotamiz birinchi qo'l. Xudo xolasa. Ha, tushunarli. Ana hozir masalan kimidir uyida masalan da ana oddiygina misol, ikkinchi guruh, uchinchi guruh nogironlar bor. Uyida masalan tomorqasida ishlay bilmaydi. Shularga ana shunaqa narsani qilib bersa, bir suv sepib, kunda bir suv sepib narsa qilib to'xtasa ham, shu 30dagi masalan 10 sotik, 15 sotik 30dan daromadi ana shu bo'ladi-da. To'g'rimi? To'g'ri gap ochdingiz. Men o'zi ko'nglimga bir narsani tug'ib yurgandim. Xudo xolasa bizlar hokimiyat tomonidan qo'llab-quvvatlasalar, bizlar ishimizga rivoj bersalar, men o'zimi hisobimdan xuddi ana shunaqa siz aytgan oilalar 50 tasiga chuvalchang bilan ta'minlayman. 1 kvadratda 50 tasiga. Bu degani 50 million daromad degani. Men hokimiyatda bir ikkita ishlaydiganlar ham aytdim. Men o'z hisobimdan yordam beraman, sizlar bizlar podeshka qilinglar dedim. Xudo xolasa, qo'llab-quvvatlab tursa men 50 tasiga so'z beraman. 50 kvadrat oldiga qo'yib, hokimimiz tomonidan o'zining ro'yxatida bo'lgan shunaqa kam ta'minlangan oilalar, imkoniyati chegaralangan oilalari hammasiga ta'minlashda o'z hisobimdan so'z beraman. Shu narsani qilib beramiz. Rahmat sizga. Ana shunaqa tadbirkorlarimiz ko'paysin. Azizlar, agar qiziqadiganlar bo'lsa, uyida tomorqasi bor, ish nima eki bilmasdan turibdi, nogironligi bor, masalan, shu insonlar mana buni esa bilan shug'ullansa to'g'risi bir yil buni bir qiyinchiligi bor. Bu sizdan bir ziyot narsa talab qilmaydi. To'g'rimi? Bir yil qiyinchiligi bor. Keyingi yildan o'zini o'zi ko'tarib, qoplab boraveradi-da bu narsa. Men shunday deb tushunaman-da. Biogumusini sotishda ham xudo xolasa o'zim yordam beraman. Biogumusini qanday sotamiz, u bunday qilamiz degan. Klienti ham o'zingiz olib berasiz. Klienti ham o'zimiz olamiz. Reklamani ham o'zimiz o'rgatamiz. Marketingga to'g'ri yo'la qo'yib beramiz o'zlari keyin. Bizdan ham daje o'tib sotib ketadilar. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Mana azizlar, mana ko'rib to'xtaganingizdek juda chiroyli, akkuratni deydi ruschasiga. Chiroyli mana taxlab shu ishni yo'lga qo'yibdilar. Qiziqadiganlar bo'lsa kelinglar, mana yordam beradilar. Telefon raqamlarini hozir biz yozib qoldiramiz. Shu YouTube tarmog'iga ham, Telegramlarda ham yozib qoldiramiz. Sizlarni kutib qolamiz. Siz charchamang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yurtimiz uchun xizmatda bo'ling doim. Sog' bo'ling bo'lmasa. Rahmat Vahobjon.